Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men va singlim. Hammaga salom, do'stlar. Do'stlar, singlimiz skiniga e'tibor beringlar, bunaqa emas edi. Chunki men tekinga narsa berayotgandim, rozi bo'ldi, keyin o'zini skiniga qaytdi. Brookhaven'da ikkinchi qismini olamiz. Резко ketdi. Mana hozir oldi. Men singlimga 15 xlikdan ikkita beraman. Readyni bos. Sizlar ham obuna bo'lsanglar, sizlarga ham beraman. 100 xlik sizlarga, mayli, obunachisimizlar. Hozir singlim buni qo'yib yuguradi hozir 1 minut. Mana hozir singlim qo'yib olsin, kutib turay, qo'yib beray, bilmaydigan bo'ldi. Endi singlim ham tezroq yuguradi. Qo'yib berayotgan edim. Qani sekin. Tezroq. Qani tezroq. Nima sekin yugurasizda? Ana shuning uchun sakrab o'tish kerak. Ko'p beryapsiz. 100 xlikdan bitta beraman obuna bo'lganlarga. Singlim menga obuna bo'lgan, ana shuning uchun 100 xlik beraman, mayli. Mana 100 xlik ko'zinglarni oldida. Mana endi qo'yib oladi. Inventoryni bos, mana inventory turibdi-yu, mana. Qara. Mana bosasan, paydo bo'lsin-da, qatyapti senda. Qaytadan. Xo'p, singlimda bug bo'lyapti. Ha, bermabman menimcha. Biza bunda poyga o'ynamaymiz, oddiy gaplashamiz. Brookhaven'ni olishimiz kerak mashinadan keyin. Ha, bermagan ekanman. Sizlar xursand bo'lsanglar bo'ldi bizga. 100 xlik beraman-da. Qochaman. Videoni to'xtataman. Do'stlar, mana shu joyda videoni yakunlaymiz. Hammaga xayr.